Mana oldimda bugun ertalabdan boshlab juda ham murakkab tashxisli oila keldi. Bu oilaga ham yordam berish nasib etsin, Alloh quvvatlasin. Chunki bu bola o'zida yoshlikdan boshlab уже bir nechta operatsiyalar amalga oshirilgan. Tug'ma shu moyaklarni o'z joyiga tusha olmaslik bo'lganligi tufayli onajonlari bir nechta xirurg urologlarga ko'rsatganlar. Urologlar bir necha yil davomida operatsiyalar amalga oshirib, hozirgi paytda bola o'zida bor yo'g'i bir moyak va bu moyakni operatsiya qilib biopsiya olaman. Shu biopsiyada agar urug'chalar chiqsagina eko qila olamiz deb tushuntirganimda juda ham o'rinli savol beryapti oila a'zolari. Chunki bu savolni 100 ta bola o'zidan 99 tasi albatta menga beradi. Bu operatsiya, bu jarrohiy amaliyot kelgusida bola o'sha erkakni jinsiy faoliyatiga nojo'ya ta'sir qilmaydimi degan savol. Albatta biz shifokorlar avvalambor unga baho beramiz. Hajmiga, kattaligiga, jahon standartlariga moyil bo'lishiga. Va ikkinchi bosqichda aytib o'tishim kerakki, bu operatsiyalar jinsiy faoliyatga ta'sir ko'rsatmaydi. Chunki jinsiy faoliyatni bosh miya boshqaradi. O'sha gormonlar to'lqinlanib, to'lib jinsiy qoniqish, jinsiy faoliyatni boshqarib turadi. Moyakdagi qilgan o'sha biza tig' tegsa ham 1 millimetrdagi to'qimani bizani embriologlarimizga olib berish operatsiyasi tadqiqotlar shuni isbotladiki, jinsiy faoliyatga ta'sir qilmaydi. Hurmatli erkaklar, albatta bu sizlarning ikkinchi yuraginglar. Qo'rqmanglar, o'z vaqtida qilinglar va albatta oilada mana hozir bu yerda 5 yil. Menga birinchi marotaba 20 yil shu operatsiyadan qo'rqib kelgan oila murojaat qilganda men hayron qoldim. Nima 20 yil kelmadingiz desam, erlar aytdilarki, men shu erkaklik anaqamdan qo'rqaman, kuchimni yo'qotaman deb qo'rqaman. Lekin u oilada 10 ball chiqdi. Bu umuman mavjud bo'lgan Johnson baho berish tizimi bo'yicha eng baland ball. Agar shu erkak 20 yil avval qilsa edi, 20 yil avval farzandli bo'lar edi. Bu oilaga muvaffaqiyat tilaymiz va bu savollarga javob quyidagicha bo'ldi. Yuqorida aytib o'tdim.